Singil chukka hamnida. Hali tushirishga kirmadim-ku. Qo'shqam aytmadi. Singil chukka hamnida. Yana nima bo'ldi bilmaydi aytiladi kiysin. Singil chukka hamnida. Saranghanan hanipa singil chukka hamnida. Otez uchir. Uchir. Testa. Niyatini aytdik mi ya? Ura! Bo'ldi kiysin chukka. Bo'ldi kiysin. Mana tur. Ahirgisi, majimak. Singil chukka hamnida. Singil chukka hamnida. Uchir. Singil chukka hamnida.